Assalomu alaykum aziz va qadrli kanalimiz obunachilari. Lifeus kanaliga xush kelibsizlar. Sizlarni yana biz bilan birga ekanligingizdan, videolarimizni ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bog'oyatda xursandmiz. Kanalimizga ilk bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'ysangiz, videolarimizni kengroq tarqalishiga yordam bergan bo'lasiz. Va biz bundan juda xursand bo'lamiz. Bugungi videomuzda biz sizlarga jajja shirin qizaloqlarimiz uchun to'y tantanalarida, bayram va oqshomlarda kiyishga mos bo'lgan go'zal oqshom liboslarini taqdim etishga qaror qildik. Ushbu liboslarimiz buyurtma asosida Turkiya shahridan yetkazib beriladi. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish va istaklaringiz bo'lsa, Telegram sahifamiz orqali biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Telefon raqamimni va Telegram silkamni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Opisaniya ko'rayotgan videongizning pastki qismida joylashgan. Taklif murojaatlaringiz, xohish va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Navbatdagi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, keyingi videolarimizda obunachilarimizning xohish va istaklarini inobatga olgan holda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, telefon raqamimiz yoki Telegram silkamiz orqali tortinmasdan bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin.